Hozir men narsalarimni shunday pishiryapman va bu juda g'alati. Va shuning uchun men dunyodagi eng katta pechkani qurmoqchiman. Uni shu yerga qurmoqchiman. Siljib tura olasanmi? Xo'sh, menimcha kattaligi yetadi. Oho, bu to'rtburchak. Mana mening planim. Birinchi bo'lib men pechkani ko'rinishini qilmoqchiman va bu men o'ylagandan ko'p vaqt olyapti. Hozir men uni qurguncha sizlarga tushuntiraman. Uning ichida mingtadan ko'p pechka turadi va mingtadan ko'p narsani pishiradi. Va bularning hammasi o'zi ishlashi uchun juda tez ishlaydigan redstone mexanizm quraman. Va uning ichida men 3 ta dahshat ferma qurmoqchiman. Va ular cheksiz ko'mir ishlab chiqaradi. Hech qachon tugamaydigan. Va men tugatdim, yo-mayo. Va shuning uchun bor yo'g'i 4 soat ketdi. Birinchi bo'lib super pechka yasab olamiz. Yo-mayo. Qayerdan bu yerga shuncha mahsulotlar kelib qoldi? Nega men bu yerda yoritib qo'ymadim? O, yo'q. Bo'ldi, polda katta teshik qilamiz. Men o'ylaymanki, pechkalarimiz pol tagida tursa chiroyli ko'rinadi. Shunda siz tepada tursa, ichidagi hamma narsa ko'rinadi. Qanday qilib pechkalarni o'zi ishlaydigan qilish mumkin? Men o'tirib hech narsa qilmashim uchun. Pechkani pastidagi narsalar pishgan narsalarni terib oladi. Bular esa narsalarni pishirish uchun ko'mir olib keladi. Agar men ko'mirni bu yerga qo'ysam, va u pechkaga tushadi. Nice. Endi pechkani ustidagi narsalar, ular men pishirmoqchi bo'lgan narsalarni pechkaga yuboradi. Cho'tib yetdik, juda ko'p narsa bo'lib ketdi. Endi hamma pechkalar o'zi ishlaydi desak ham bo'ladi. Endi pechkalarga narsani olib kelish uchun biz vagonchalar ishlatamiz. Chunki ular bilan juda tez. Oddiy manalardan ko'ra. Xo'sh, men vagonchalar uchun joy qildim, endi relslarni qo'yib chiqish kerak. Mana shunday qilib. Mana bu relslar faqat tepadagi narsalar uchun. Endi pastdagi narsalar uchun ham relslarni qo'yib chiqamiz. Ko'mir olib keladigan. Ajoyib. Qayerdan bu yerga creeper kelib qoldi? Va endi redstone qo'yib chiqamiz. To'xta, what the? Nega bu ishlamayapti? Ha, bo'ldi. Yaxshi. Shunday bo'lishi kerakmidi? Hozir esa vagonetlar to'xtaydigan joy quramiz. Bu sandiqqa biz ko'mir qo'yamiz. Ha, bu yerga esa biz pishiradigan narsalarni, ovqat yoki bloklar yoki siz pishirishni xohlaydigan narsalar. Va bular juda tushunarsiz ko'rinishi mumkin. Lekin juda oson. Biz bu sandiqqa narsalarni qo'yamiz va eshik o'zi ochiladi va vagonchalar narsalarni pechkalarga qo'yib chiqadi. Va bo'ldi, bizning super pechkamiz tayyor. Va endi men hech qachon oddiy pechkani ishlatmayman. Hech qachon. Va buni sinab ko'rishdan oldin biz uxlab olaylik. Hazillasham bo'lmaydi shekilli. Men bu yerda uxlayapman, sizlar pechkani kutyapsizlar. U yoqda nima gap? Men o'ylaymanki, narsalar o'tadigan suvli vodopad bo'lganda yaxshiroq bo'lardi. Oddiy sunduq pishirilgan narsalar bilan zerikarli. Shuning uchun tezda narsa o'tadigan mexanizm quramiz. Ishlash kerak. Yes. Oho, to'xta. To'xta, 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 to'xta. Mayli. Endi esa suvli shaxshalar qilamiz tepagacha. Va kichkinaroq turba va shu yerdan pishirilgan narsa otilib chiqadi. Menimcha shunaqaroq. Lekin ko'proq narsalarda. Bu yerda pishirilgan narsalar bilan tugamaydigan sharshara bo'ladi. Men bu haqida afsuslanmayman deb umid qilaman. Va endi jichcha narsalar qo'shib qo'yamiz. Va shunday qilib pechka g'alati ko'rinmaydi. Men pastga lava qo'yib chiqdim va atroflarga ham. Va shunday chiroyli ko'rinyapti. Siz ham meni fikrimni to'g'ri deb bildirsangiz, kommentariyaga yozib qoldiring. Xo'p, men bilmadim nega bunaqa qilganimni. Xo'sh, bo'ldi. Endi biz uni tekshirib ko'raylikchi. Jichcha ko'mirni ichiga solamiz. Menimcha ishlashi kerak. O, yaxshi. Xo'sh, ishlayapti. Negadir qo'rqib ketdim. Vagoncha ko'mirlarni har bir pechkaga yuborish kerak. Xo'sh, o'ylaylik, men jichcha ovqatni pishirmoqchiman. Agar men ovqatni shu pechkaga qo'ysam, pechka ishlashi kerak. Bom bom. Bom bom. O, mazza. Olg'a ishlayapti. O, ha, hamma pechkalar sekin-sekin yonyapti. Qani ko'ramiz, u qanchada narsalarni pishiradi. A, u уже pishirib bo'pti. Yo, aha, yo'q. Hamma ovqat уже pishib bo'ldi va bu bor yo'g'i 15 sekund vaqt oldi. Va bu men o'ylaganimdan ham tezroq bo'ldi. Bilasizlarmi, menga nima yoqdi? Narsa olib turib, toshni ichiga solamiz va men uni pishishini kutishim qoldi xolos. Ajoyib. Yo-mayo. O. To'xta, u to'xtab qoldi. Nega u to'xtab qoldi? Hali beri hammasini pishirib qo'yilmadi-ku. Faqat u buzilib qoldi deb aytmanglar. Ё-моё. A, bu yerda ko'mir tugab qoldi va bu narsa mening esimdan chiqib qolibdi. Mening planim manaqa. Qo'y, mayli. Meni planim manaqa. Biz super pechkani qurdik, endi ko'mir tugamasligiga hosil qilishimiz kerak. Va shuning uchun men shu yerni o'zida ko'mir beradigan zavod quraman. Birinchi qatorda oson ferma bo'ladi. Uni men bittadan 100 ta narsani pishirish uchun ishlataman. O'rtasini esa 1000 ta narsa uchun. Va mana oxirgisi, va uning uchun men 100 mingta narsa pishirish uchun ishlataman. Bittada. Va siz u yerda nima bo'lishida hayron qolasiz. Oson ko'mir topish yo'li bu bambuk. U juda tez o'sadi va uni birpasda ko'p qilsa bo'ladi. Va men u yerda narsalarni olgunimcha layk va подписка bosishingizni iltimos qilmoqchi edim. Va u fermada uchadigan narsa bo'ladi. Va shuning uchun слизь olish uchun ferma слизня ga borib olamiz. Va albatta bambuk. Bambuk. Men buni bitta o'zim ko'ryapman. Shunchalik pastlikka hech kim bambukni ekmagan edi. Bu yerdagi balandlik 29. Yo'qol. Va bam. Endi esa bitta chiziqqa qilib bunaqa narsalarni qo'yib chiqamiz. Endi bloklar ustiga leyslarni qo'yib chiqamiz. Shunday qilib o'sgan bambuklarni biz yig'ib olishimiz mumkin. Reyslar tepasiga joy qurib qo'yaman. Va shu joyga bambuk ekilgan bo'ladi. Va bam! Bambugimiz bu yerdan chiqib ketmasligi uchun oynakli devor quraman. Ajoyib! Hamma bambuklarni ekishdan oldin uchadigan mashina quramiz. Bu mashina u yoqdan bu yoqqa uchadi va bambukni uzadi. Bu menga kerakli narsalar. Uchadigan narsani bu yerga va bu yerga 4 blok слиз ikki tarafidan va oynak. Слиз devorga yopishmasligi uchun. Qarovucha va obsidian, redstone chiroq va tugmacha yoqadigan va bu tarafidan ham obsidian to'xtatish uchun, boshqa joyga uchib ketmasligi uchun. Agar mashina bu yoqqa ketsa, u yoqqa yetishi kerak. Avtomatik tarzda. Mana ko'raylik, ishlayaptimi, ishlamayaptimi? Va ajoyib. Va agar kuzatilgan ketsa, orqaga qaytib ketish kerak. Qani bo'l, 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 bo'l. O, yaxshi ishlayapti. Juda zo'r. Men har safar bambukni yig'ish uchun mana tugmachani bosishni xohlamayman va shuning uchun bu o'zi ishlashi uchun mexanizm quraman. Agar bambuk yetarlicha o'ssa, uchadigan mashina o'zi ishlab ketadi. Endi ferma o'zi ishlaydi. Va bu hayotimni juda yaxshilaydi. Bambuklarni olamiz va ekib chiqamiz. Hech qachon bambuk sochli deb o'ylamagan edim. Tushunmadim. Qayerdan uning sochi? Endi shu vaqtdan boshlab bambuk o'sadi va endi bambukni yig'ib oladigan joyni quramiz. Sunduqlarni qo'yamiz va mana narsalarni chiroyli ko'rinyapti. Jichadekor qo'yamiz. Лестница qo'shamiz. Lyukchalar. Ajoyib. Shuncha so'mda ketadi deb umid qilamiz. Va endi jicha shu yerda turamiz va qancha bambuk olib kelishini ko'ramiz. Ajoyib. Yo, 126 ta stak. Birinchi ko'mir fermamiz tugadi. Bu ferma juda ko'p bambuk olib kelar ekan. Men sizlarga aytmoqchi edimki, keyingi fermalar 500 marta yaxshiroq bo'ladi bundan ko'ra. Va bizda bular paloslar. Orangizda ko'plari palosni ko'mir qilib ishlatsa bo'lishini bilmagan edingiz. Ularni olish juda oson va tez. Va palos fermasini qurish juda, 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 juda oson. Men aytdim-a. Avval yopishqoq porshun qo'yamiz va 6 blok слизь, 6 ta blok слизь. Dengiz koralli pastga va paloslar tepaga. Bu palos emas va mana shunday paloslar. Keyin oson redstone mexanizm quramiz va keyin uni shunchaki yoqamiz. Bam! Na, na, nice. Yo'q, mana bunga qarang. Ulardan уже juda ko'p. O, may, to'xta, to'xta, to'xta. Yo-mayo. Ha, ferma juda yaxshi. Mening planim shundan bitta emas, shu devorni to'ldirib chiqish. Shunaqa fermalar bilan va ko'rib olamiz qancha palos chiqishini. Umid qilamanki, shu ferma kompyuterimni buzib qo'ymaydi deb. Bizga juda ko'p varonchalar kerak. Spoiler, men bu video davomida varonchalarni mana bu narsa deb aytganman. Endi videoga qaytaylik. Sunduqlar, portionlar va jicha dengiz korallari. Birinchi bo'lib bu yoqqa uchib borish kerak. Men bilmayman nima bu yerga gapirishni boshlaganim. What the? Qanday qilib cho'chqa zombilar arbalet? Men bilmaganim ularni olib yurishini. U hattoki arbaletni otmayapti ham. Biroz aqlini ishlatib. Va yana oynakdan devor quramiz birinchi fermadaqa. Paloslar tushmashi uchun, paloslar ba'zan ichida uchib yurmasligi uchun devor orqasiga suv qo'yamiz va varonchalar. Hozirgina tushundimki, birinchi bo'lib воронка larni qo'yish kerakligini. Yaxshi. Va nice. Va qolgan hamma воронка lar сундук ka olib keladi. Ya'ni ko'p сундук ka olib keladi. Chunki ferma juda ko'p palos qiladi. Va nihoyat hamma fermalarni quramiz. Nega men buni o'ylab topdim? Qo'shilarni qo'yib chiqishdan boshlaymiz. Keyin слизь bloklari va dengiz korallari va poloslar. Nima desam bo'ladi? Men juda qo'rqyapman. Poloslarni ko'pligiga qaranglar. Po'shinlarni yondirish uchun hammasini redstone'ga ulab chiqamiz. Shunday, hammasini yondirish uchun yana redstone mexanizm quramiz. Agar va men hozir ruchkani bossam, ferma ishlashi kerak. Iltimos, o'yinimni buzib qo'yma. 3, 2, 1. Video to'xtatish. 3, 2, 1, 0. Ё-моё. Ё-моё. Mening FPS'im yaxshi emas. O, yaxshi. O'ylaymanki, ferma juda tez. Ko'ryapsizlarmi, bilmayman, lekin menda FPS umuman yo'q. Ferma juda ajoyib ekan. Va tez. Воронка lar to'ldi. Нормально o'zi. Ё-моё. FPS. Ha, hamma воронка lar to'lgan. Menimcha, bu men qurgan fermalar ichida eng tezi. Shunchalik oson ikkinchi ko'mir fermamiz tugadi. Men shu yerda bir soatcha turmoqchi edim, lekin mening kompyuterim, menimcha, chida olmaydi. Nima haqida gapiramiz? 45 sekund o'tdi va уже to'ldi. Va endi bizda tugamaydigan bambuk va palos va bor yo'g'i bitta eng yaxshi fermer ko'rmasi qoldi. Uzr, ferma qoldi. Minecraft bo'yicha. Chunki bitta shu narsa to'liq bir стак narsani pishirib berolmaydi. Bitta narsa. Necha redstone o'g'irlaymiz va milliard bulardan bam va shu narsani chopib olamiz. Nima deb aytilishi esimdan chiqib qoldi. Капельник lar. What the? Agar siz hali beri topmagan bo'lsa, bu lava. Lava bu Minecraftdagi eng yaxshi ko'mir. U juda ko'p narsani pishira oladi. Men xohlaymanki, biz lava fermasi juda-juda katta bo'lishini va biz juda ko'p lava olishimiz uchun. Bunaqa maket. Bu narsada ikkita daraja. Hozir hamma narsa tushunarsiz ko'rinishi mumkin, lekin yaqin tushunib olasiz. Поршень qo'yamiz, kuzatuvchi qo'yamiz va albatta redstone. Bu narsani har bir burilishda qaytarish kerak. Chunki bular aylanib harakatlanadi. Konveyerga o'xshab va bam. Xo'p, hamma поршень lar ishlashga tayyor. Men o'ylaymanki, tayyor. Men tushunmayman nima qurganimni. Yaxshi, tugmachani bosamiz. Ishlayapti. Ishlayapti. Olg'a. Yaxshi. Buni aytish qiyin, lekin котёл lar dumaloq bo'ylab aylanyapti. Bu men qurgan narsalardan eng g'alatisi. Va hamma котёл larni ustiga bloklar qo'yamiz. Lava bloklarni ustida bo'ladi. Mana shunday. Va bloklarni pastga капельник lar qo'yamiz. Va biz fermani tugatganimizda капельник lardan lava котёл ga tomchilaydi. Hammasini lava bilan qo'yib chiqsa bo'ldi. Qani, ko'p chalak qilib olamiz. Va lava va jicha lava o'g'irlab olamiz. Ё-моё, ko'proq lava kerak ekan. Va bam! Va men bu yerga juda ko'p lava qo'ydim va tugatdim. Va mexanizm уже ishlayapti. Va ba'zi котёл lar уже to'ldi. Keling, fermani tugatib qo'yamiz va lava teradigan joyda quramiz. Qanday bu ishlaydi? O'ylaylik, men bu yerda turibman. Chelak bilan va inventarim narsa bilan to'ldiraman va LKMni bosaman. Oha! Inventarimga tushmagan chelaklar воронка ga tushadi, воронка dan esa сундук ka. Narsa tashlaydigan menga chelak beradi. Bu ferma men qurganlar fermalar ichida eng zo'ri. Nega bu yerda bir soat turmaymiz va qancha lava bo'lishini ko'ramiz. Chelaklarni сундук ka qo'yamiz va turamiz. Bor yo'g'i 10 minut o'tdi va уже сундук lar to'ldi. Ferma men o'ylaganimdan ham tezroq ekan. Hamma bu lavalar bilan biz mingta narsalarni pishira olamiz. Ajoyib. Endi bizda 3 ta ajoyib ferma bo'lgandan keyin va ajoyib pechkamiz. Bu pechka endi kuniga 100 mingta narsani oson pishira oladi. Va endi men hech qachon oddiy pechkalarni ishlatmayman. Agar sizga shu video yoqqan bo'lsa, 100 ta like qilsangiz, men keyingi videoni qilishni boshlayman. Yana ko'rishguncha xayr.